Barchangizga assalomu alaykum, sizlar bilan Akmal Ojayev. Azizlar, video rolikni obloshkasidan bildingiz. Bugungi rolik nima haqida bo'lishini albatta o'sha Hasan Domlo haqida bo'ladi. Ayrimlaringiz aytishlaringiz mumkin, Akmal san jonga ham teding, mana shu Hasan Domloning temasini ochaverib bo'ldi, bas qil, yetar deyishlaringiz ham mumkin. Lekin do'stlar, men ushbu video roliklar orqali Hasan Domloni g'ibat qilish emas, balki haqiqatni men yuzaga chiqarib, men sizlarga Hasan Domloni qanaqaligini, asl basharasi kimligini sizlarga ko'rsatib qo'ymoqchiman. Keling do'stlar, boshqacha yo'l tutamiz. Men hech qanaqa sharhlamayman, hech narsa demayman. Shunchaki men sizlarga bir ikkita video roliklar qo'yib ko'rsatib beraman. Sizdan esa fikr yuritish sizdan bo'lsin, xulosa qilish sizdan bo'lsin. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirasiz degan umiddaman. Ushbu video rolik udar bo'ladi degan umiddaman. Video rolikdan boshidan oxirgacha tomosha qiling va fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qisqagina reklamadan so'ng esa birinchi video rolikni taqdim etaman. Marhamat. Vale. Vale. Ben baş miye basamı var. Baş miye basamı. Aha. Çiğretme davleni. Çay palıp cuayı yakayım ege. Сотрясение было, на месте не ушло оно. Киген, тумгаза шикасты бар. О, вот это ранение у тебя. İçki sisteme gibi üzülüş bir yaptı. Ciger karatalar, jensik damarlar, karanlıklar. Gördüğü halatları, maşı iki oyunu hasıl. Yakışık maşı. Şikayet. Ulaş, can. Мне это только жалоба, это у меня, я участница Афгана, у меня вот здесь вот на спине прострел. Вот это болит. Как похожу. Да он сказал уже. Три пули было это. Участница Афгана. Вот сюда поставим йод, да? И нам надо, чтобы нам ювали, то асал коямыз. Егема прикин коямыз, бриярмай дамаламыз, яны егема прикин коямыз, бриярмай дамалып, яны егема прикин. 63 дня. Асалда, илаж басы бізден апкесе. Ишанши асалда, чунки мен Ташкенге 100 миннан соты яткенлерге біз ишан ормейм. Ама еді енді апкелеш ятты. Ну, не иногда только давление, иногда бывает. Ну не все. А это чем? Вот лет 52. Mana do'stlar, o'zingiz ko'rdingiz, tushundingiz degan umiddaman. Hasan Domlo mana shunaqa o'zini fintlari bilan tashxis qo'ydi, oxirida nima dedi? Agar tushunmagan bo'lsangiz, mana yana bir marta qo'yib ko'rsatib beraman. 63 dollar. Asalda iloji bo'lsa bizdan olib kelsin. Ishonchli asalda, chunki men Toshkentga 100 mingdan sotayotganlarga biz ishonmayman. Nima yerda endi olib kelishyapti? Do'stlar, mana gap nima haqida ketayotganligini anglagan bo'lsangiz, o'z fikringizni kommentariyada albatta yozib qoldiring. Ana endi esa do'stlar, ikkinchi video rolikda men sizlarga Hasan Domloni qilayotgan ishini ilmiy darajada yoki fan nutqai nazardan qanchalik to'g'ri yoki noto'g'riligini sizlarga isboti bilan video rolik qo'yib ko'rsatib beraman. O'zingiz ko'ring, tomosha qiling, fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Balkim ayrimlaringiz mana shu hozirgi sizlarga taqdim qilmoqchi bo'lgan video rolikni ko'rgandirsiz. Bir katta domlomiz Hasan Domlo haqida o'z fikrini aytib, ilmiy darajada, ilmiy mana bu fan nutqai nazaridan o'z fikrini aytib video rolik qilganlar. Mana shu video rolikni ko'ring, o'zingiz tomosha qiling va fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Marhamat. Ustoz Hasan tabib degan odam chiqqan ekan, davolash jarayoni shariatimizga muvofiqmi, yo'qmi? Oldindan rahmat debdilar. Bu odam to'g'risida bizni zikr ahlidan so'rang, jamoamizni maqolasini qo'ygan edik. U insonni islom ta'limotidan, Qur'on tajvididan biroz uzoqroq ekanligini guvohi bo'lganlar va o'zimiz ham eshitib ko'rib bilyapmizki, u qadar emas. Undan tashqari tibbiyotning, tibbiy fanning o'zini qonun qoidalari bor. Tibbiy fanga yarasha, tibbiy fanga muvofiq bo'lgan qonun qoidalarga amal qilmasdan turib, qo'lini insonni boshiga qo'yib turib, bunda shunaqa davleniya bor ekan, jigariga qo'yib ko'rib, jigarida falon kasal bor ekan,
öpkesine koyup görüp falanlarsa bırakken deyiş, bu ilmi hakikatini ifade kılmaydı. İlmi hakikat mas, yani tıbbi fahamda bunda diagnoz yok. Bu acab tavır alam şumul adamlarına kurunup asasen sadda o şey kesel bu program peytede katten şu dava buysa şunu ilincinde kayırge borsa baraman deyip durgen adamlarge bu kılniyetken gayri adi harika ada bir adattan taşkarı sebebi dünyanın kanuniyetge buysunmeydigen işlerini buna kılıp kursatışligi uzu bu adamın şer'i nukteyi nazardan kılniyetken işi caiz masligini bildirir. Davolanib tiku falonchi, pistonchi davolanib tiku degan gaplar bir insonning noshar'iy ishlarini oqlashga dalil bo'lmaydi. YouTube'ga 1000 ta post qo'yadimi, odamlarni 100 ming tasini gapirtiradimi, bular dalil bo'lmaydi. Ilmiy asosga, ilmiy shar'iy nuqtai nazardan, tibbiy nuqtai nazardan asosga bo'ysunmagan metafizik narsalar, ya'ni qandaydir insonlarning ishonchiga kirib, ularning ishonchini suiiste'mol qilish orqali bu ishlarni qilish yaramaydi. Ba'zi odamlarning tuzalib qolishligi tabiiy. Abu Dovudda bir hadis bor. Bir ayolni yahudiyga borib dam soldirib kelganligi va ko'zining yoshi to'xtamay oqaverganligi sababli dam soldirsa, tuzalib qolganligini aytganda u shaytondan deganlar. Ko'rinishdan tuzalib qolganiga o'xshab, falonchi ajoyib ekan, pistonchining tabobati ajab tovur ekan deb unga ishonib, bor budini o'shanga sarf qilib, turli xil ilmiy asoslardan chekinib, bunaqangi sodda, bunaqangi arzon o'yinlarga tushib qolmaslik kerak. Biz qadimdan ilmning asosiga, ya'ni fundamentiga asos solgan millatmiz. Islom ummatimiz biz. Biz qilayotgan ishlar, biz ajdodlarimiz qilib ketgan ishlar ilmga asoslangan. Ilmning ustiga qurilgan. Qandaydir metafizik urinishlar bilan isiriq tutatib, chiroq yoqib faqat shu narsalarni o'zigagina bog'lab qo'ygan emas. Moddaning, mikrobning, virusning ilk kashfiyotchilari musulmonlar bo'lgan. Ibn Sino virus mikrobning harakatlanadigan jonzot ekanligini isbotlagan ilk tibbiy maydonda, tibbiyot olamida Ibn Sinoning katta yutuqlaridan biri. Mikrob jonli narsa bo'lganligi uchun, harakatlanadigan narsa bo'lganligi uchun, demak, mikrobni yo'naltirish, to'xtatish, uni blokirovka qilish masalalariga, ya'ni bu teoriyaga amal qilish imkoni bo'ladi. Mikrobni bilmasa, virusni bilmasa, qo'lini boshiga qo'yib turib, boshingizda shunaqa narsa bor ekan deb odamlarni psixologiyasiga bunaqangi yolg'on, arzon fitna o'yinlarni o'ynashlikka biz odamlar ham yo'l bermasligimiz kerak. Tibbiyot bu fan, bu ilm. Yozib qo'yibdi, o'shani reklamasini ko'rsatishdi. Uyiga yozib qo'yibdi Hasan tabibni. Buni qo'lida Iso alayhissalomning qo'li bor. Qanaqasiga Iso alayhissalom qo'li bo'ladi unda? Qanaqa? Shunaqa guvohliklar ham bor. Qanaqa guvohliklar? Bordik Hasan tabibni oldiga, 3 kundan keyin otamiz yoki tog'amiz o'tib qoldi, dunyodan o'ldi deyapti. Ularni reklamasi ommalashmaydi. Nimaga? U odamlarga kerak emas. Odamlarda ishonish, o'zini o'zi ishonishga majburlash bor. Tuzalganini eshitib xursand bo'lsa. Masalan deylik, Alloh ko'rsatmasin, bir odam rak. O'limi aniq, ko'rinib turibdi, davosi yo'q, o'tib ketgan. Shu odamga bor budingni ber, falon narsa qilsang tuzalasan desangiz, bor budini beradi. Lekin ilm taraqqiyot ilm asosiga ko'ra u tuzalmaydi. Odam o'sha odam ishongisi keladi. Shuning uchun
psikolojik jarayonlarga aldanmaslik kerak. Endi ba'zi odam tuzalib qolishi mumkin. Tabiiy tuzalib qolishi mumkin. Tuzalish asnosida turgan bo'lishi mumkin. Keyin yana psikologik jarayon bu joyda kelgan bemorlik ma'nosida kelgan odamlarning aksarida topilishi mumkin bo'lgan kasalliklar, aksarida amalda ko'rinishi mumkin bo'lgan kasalliklar insonning yurish turishi, ko'zi, qoshi, rangiga qarab taxmin qilinsa, 60% to'g'ri chiqaveradi. Biroz shu bemorlar bilan muloqotda bo'lavergani uchun bunaqa narsalarda 60% natija topsa, bu natija hisoblanadi. 40% odamning gapini hech kim eshitmaydi. 60% odam reklama uchun yetadi. Butun hamma yoqqa Hasan tabibni o falon chiqib qo'yishadi. Biz ilmiy asosga murojaat qilishimiz kerak. Ba'zilar aytayapti, falonchi o'g'lim kasal bo'lib qoldi, shunga Qur'ondan dam solyapman, Qur'on shifo-ku, deyapti. To'ppa to'g'ri, Qur'on shifo. Bunga hech biz inkor qilmaymiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni ruhiy va badaniy ma'noda shifo ekanligiga oyati kalimalarda bir qancha joyda zikr qilgan. Lekin insonni kasal bo'lsa davolanishga ham buyurgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam har bir kasallik Allohdan va har bir kasallikning davosi ham Allohdan deganlar. Davolaninglar deganlar. Biror bir dard yo'qki, uning davosini Alloh tushirmagan bo'lsa. Mana shu hadis butun boshli islom ummatining tibbiyot sohasida dunyoning peshvolari bo'lishiga sabab bo'lgan. Nimaga? Ummati Muhammad har doim tibbiy ma'noda ilmiy asoslarga albatta bu kasallikning davosi bor degan e'tiqod iymon bilan kirishgan. Demak, shu hadisga ko'ra rakni ham davosi bor. Shu hadisga ko'ra spitni ham davosi bor. Vaboni ham dunyoda davosi yo'q, dori kasallik yo'q. Faqat uni topolmayapmiz biz. Mana bu ruhni, mana bu shijoatni islom iymoni bergan. Payg'ambar alayhissalomning gapida yolg'on bo'lishi mumkin emas. O'sha narsalarga undagan turtki bo'lgan, insonni iymoni bunga turtki bo'lgan. Al-habbatu savdo davo min kulli da degan hadis bor. Habbatu savdo qora sedana, qora dona har bir kasallikka doridir degan hadis bor. Al-habbatu savdo qora urug' davo min kulli da har bir kasallikka dori. Mana shu hadisni o'rgangan musulmon ulamolar, demak, bu sedanada, qora sedanada har bir kasallikka dori bo'lish kerak. Bugungi kunda yechilmayotgan kasalliklardan biri nima? Biri shu rak kasalligi. Xo'p, rakni davosi sedanada bormi? Bo'lish kerak, Rasululloh aytayaptilar har bir kasallikka. Spid asosiy kasalliklardan, sahar kasalligi asosiy kasalliklardan, bugun ko'p tarqagan kasalliklardan. Mana shu kasalliklarning davosi sedanada bo'lish kerak. Qattiykin deb qidirilishgan, izlanishgan, oxiri topishgan narsa shu bo'ldiki, qora sedanada inson immunitetini qaytadan shakllantiradigan qobiliyat bor ekan. Immunitet insonda shunday reseptorlar bor, ya'ni insonning o'zi jasadida doimiy suratda insonga kirib kelayotgan mikroblarga qarshi kurashadigan immunitetlar bor. Immunitetlarning ham turlari bor, nechta xil turi bor. Mana shu turlarni qayta shakllantiradigan, ya'ni sodda qilib aytganda askariy quvvat beradigan modda bor sedanada. Har bir kasallikka dori degani immunitetni kuchaytiradi degan ma'noga ham dalolat qiladi, deyapti tibbiyot. Ya'ni spid kasalligining asosiy muammosi nima? Immunitetlar ishlamay qolishligi. Rak kasalligining asosiy muammosi nima? Kelib chiqishini hech kim bilmaydi. Kelib chiqishini bilganda edi, davo topardi deydi. Tibbiyot bugun shunaqa deydi. Nimaga rakning davosini biz topolmayapmiz? Chunki kelib chiqish sababini topolmayapmiz deyishadi.
Tahminler hamısı falan narsani yese rak bularken bular hamısı tahminler. Rakning kelip çıkış sebebi hamısı immunitetke borib taqaradi. İmmunitet hali to'liqligicha o'rganib chiqilmagan mavzu. Habbatus savdoda shu. Habbatus savdo musulmon insonning tushunchasiga ko'ra har bir kasallikka dori. Shuning uchun sog'lom odam ham har kuni habbatus savdodan yeb turishligi manfaatli. Demak, umumiy xulosa shu. Falon tabibga borsa shariatga muvofiqmi, piston tabibga borsa shariatga muvofiqmi degan savollar biroz nisbiy savollar, ya'ni to'g'ri yo'naltirilmagan savol. Shariat tibbiyotning zamonaviy texnologiya, zamonaviy taraqqiyotini har doim, har doim tan oladi. Shariat tibbiyotni butunlay o'z qo'liga olib olib, tibbiyot bilan ham faqat imomlar shug'ullansin demaydi. Shariat tibbiy sohalarda tabiblar, uning mutaxassislari, shu sohaga o'zining hayotini tikkan, o'qigan odamlar shug'ullansin deydi. Siz kasal bo'lsangiz, borib qattaga bir tabibga emas, to'g'ri o'qigan ilmi bor, haqiqatda shu sohaga qobiliyatini umrini saqlagan odamga uchrang deydi. Mana bu narsalarga biz e'tibor berishimiz kerak. Qachongacha bu metafizik narsalardan oldimizda tayyor turgan moddani manfaatlanmasdan turib metafizikaga o'tib ketib qolamiz. Bu noto'g'ri. Biz aytamiz, Qur'oni Karim to'g'ri shifo, dam solsak shifo bo'ladi. Lekin tibbiy moddiy jihatdan kasallik bo'lib turganda uning muolajasini qilish kerak. Har doim misol keltiraman. Bitta misollardan biri inson qo'lini kesib oldi deylik. Kesib oldingiz. Qonayapti. Bunga nima qilish kerak? Dam soldirish kerak. Noto'g'ri-da. Qanaqasiga qo'lingizni kesib olganingizda uni qonini to'xtatishlik uchun dam soldirasiz. Yo'q, uni avval bog'lanadi. Qo'lingizdan kelsa unga dori qo'yasiz. Qonni to'xtatishlik uchun moddiy harakat qilasiz. Ana undan keyin shuning jarayonida Qur'oni Karimdan o'qib dam solishlikni hech muammosi yo'q. Biz hozir qo'lini kesib olgan odamniga dam solyapmiz-da. U noto'g'ri bo'ladi. Shu narsaga e'tibor berish kerak. Hasan tabib mavzusi qo'ydik, buni ko'pchilik undoq-undoq deyapti, lekin ilmiy asosga muvofiq bo'lmasa, ularga qatnashlik to'g'ri emas. Do'stlar, mana o'zingiz ko'rdingiz, tomosha qildingiz. Men hech narsa demadim. Men shunchaki sizlarga ayrim bezoroliklarni taqdim etdim. Agar tushungan bo'lsangiz, sizlarga kattakon rahmat deb qolaman. Agar tushunmagan bo'lsangiz, ushbu videorolikni qaytadan ko'ring. Men shunchaki haqiqatni men yuzaga ochiq oydin sizlarga ko'rsatmoqchiman. Gap g'ibat qilishda emas, gap nima qilishda emas. Shunchaki men o'ylaymanki, Hasan domlona mana shu qilayotgan ishlarni noto'g'ri. Siz qanday fikrdasiz? Keling, do'stlar, men sizlarga hozir bir narsa aytaman. Telegramda men bir guruh yasadim. Ssilkada men opisaniyada qoldiraman ssilkasini. Kiring, o'sha yerda men bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanishingiz mumkin. Keling, birgalikda suhbatlashamiz. Kommentariyada ham o'z fikringizni yozib qoldiring. Sizlar bilan Akmal Uljayev bo'ldi. Kelgusi videoroliklarda uchrashguncha omon bo'ling deb qolaman va albatta siz kanalimda mehmon bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lib, yondagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin. Va mana shu rolik qanchalik to'g'ri yoki noto'g'riligini o'zingizni likingiz va dislikingiz bilan baholaysiz degan umiddaman. Kelgusi videoroliklarda uchrashguncha omon bo'ling, o'zingizni va oila a'zolaringizni asrang deb qolaman. Sog' bo'ling.